O'sha bolaga tegasan dedimmi? Tegasan. Hadi. Gap tamom. Chiq endi, futbolim boshlandi. Не заноси вообще. Alo, Qattasiz? Futbol keluvdim hozir. Yuravering shunaqa futbol o'ynab. Mani adam boshqasiga beraveryaptilar. Tez kelib gaplashing. Hozir boraman, bo'ldi. Bolalar, bir soatda kelaman, bo'pti. O'lurmagin, qandilar, hozir kirib gaplashaman. Oshxonadalar. Nima bo'ldi? Forma, тренировка dan kelyapman. Yoping buni. Ha, женский ku, olay kurtkangni. Adam real fanatlar jinnimiz Barsa haqida gapirib o'tirmang. Umrimni yarmini yedingiz. Oy, Real yana yutqizibdi. Bo'ldi, jim hozir. Hey, qabil olsa ket! Ket! O'rningga Yurgen Klopp kelyapti, ket, jonga tegding! Uf, Xabi Alonso, jonimga tegding. Somsangni yuvib bordingmi? Baxtimizga Kurtuva bor ekan. 80 foizni goldan qutqaryapti, bori. Uf, ular, umrimni yarmini yeding sen. Assalomu alaykum, kirsam bo'ladimi? Sen kimsan endi? Uf, kir. Nima kelding? Biza qizingiz bilan bir-birimizni yaxshi ko'ramiz. Uyat bo'lsa ham aytaman, qizingizni menga bering. Ha, tushunarli. Uyimiz sovuqlik qilyaptimi, toy bola? Yo, issiq ekan. Kurtkangni yechimdi. Hozir tushuntirib beraman sizga. Hey, iflos! Ha, dagularga o'xshamayman. Senga beradigan qizim yo'q. To'xtang. Barsachi bo'lsam nima qilibdi? Mana shu bitta futbol qizingiz baxtidan ustunmi? Menga ishoning, qizingizni baxtli qilaman. To'g'ri aytasan. Bir-birlaringni yaxshi ko'rsalaring, men nimayam deyman, roziman. Rahmat, Bekzod aka. Nima kiyib olding bu formani o'zi? Futboldan kelyotgandim. Как раз alamdan chiqquncha o'ylamoqchiman. Joy bormi menga ham? Him, bor joy, yuring xohlasangiz. Ha, boraman, men kiyimlar yig'ishtirib boraman. Xo'p bo'ladi. Hey, yalangoyoq, lakasini tashlab qo'y. Cho'ta qolib ketdilarmi? Bekzod aka, kelib qoldingizmi? Yo'q, kutib qolmadingizmi? Ya mana qurimayapti-da, sho'rtigimni quritib olay. Mana sumkalar, soqollar, kiyimlar, hamma narsa tayyor. Mana sho'rtik vaqt o'lyapti-da, mana sho'rtik jonga tegdi, mana sho'rtiklar, qurimayapti. Yangi yiling bilan, bolakay, uydaligingni bilamiz, ota onang yo'qligini ham. Voy bolakay, eshikni och. Xo'r bobo keldi. Seni ko'rgani. Bas, bas qil, eshikni o'zim ochaman. Mark, qarab tur. Oyga bars. Voy, ochildi. Kalamas, Mark, yur. San o'zing kimsan? Manmi? Garingjonman. Sandan so'rayapman, kimsan deyapman. Sani gapiryaptilar. Bu Markbek. Shu mahallaga bitta tosh qo'yganmisan? Bu mahallaga endi kelishimiz. Balki qo'yarmiz. Kecha kelib bunga hammayoni sasitib yurgan sanmisan? Kalamas, yana qo'yib yubordingmi, ahmoq? Mana bunaqangi it yetaklab yuradigan odatingiz yo'q edi-ku. Endi iltimos qildi, oldim sherigim. Yo'qoli. Kechiring, bo'ldi, bo'ldi, biz ketamiz, ketamiz. Tur! Uzr, bo'ldi, ketamiz, ketamiz. Bopladimmi? Bolakay bizni aldabdi. Bolakay, qo'lga tushdingmi? Bizni laqillatmoqchi bo'ldingmi? Pullar qatta, bolakay, gapir. Uyda pul yo'q. Adam hamma pulni olib, Xonsaroydan aksiyada uy olishga ketganlar. Qara, Gari, shunaqa o'g'ling bo'lsa, ota ko'chada qolmaydi. Bazı gecelerde düşerdi hayalim. O'zingni yaxshirab ol. Qanaqa aksiya? Bu yil oxirigacha vodiy loyihasidan 1 kvadrat metr narxini 9 990 000 so'mdan qilib qo'yishibdi. Shunga uy olishga ketdilar. Sizlar ham o'tiringlar, uyli bo'lib qolasizlar. Unda biz ham olamiz, Mark. Gari, bizda ximir ham yo'q-ku. Gari, turish kerak. Yangi yiling muborak. Konsertda tabriklasangiz, u joyingiz kamayib qoladimi? Qo'y, mani qiynamagin. Хотя бы video tashlab qo'ying, siz tabriklasangiz xursand bo'ladilar. Assalomu alaykum oyijon, tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin, dunyo turguncha turing. Mayli, xo'p. Bo'ldimi, ey o'rningni sani? Ketidan сердечко tashlab qo'ying. Сердечкоga nima bor ekan? Voy, nima stikerlarim bor edi. Nimani o'ylayapsiz, tashlang. Qayerda ko'rgansan, kuyov qaynonasiga сердечко tashlagan, tomi ketgan. Qizingizdan deb yozib qo'yasiz tagiga. Keyin необычный qilib tabriklaylik. Qanaqa? Nimani bekityapsizman-a? Ya, jinnimisan, nimani bekitaman? Mana tayyor. Oppa. Original tabriklash bu. Detskimisiz Ulug' aka? Сердечко tashlang. Qarab, borib tabriklab kela qolsak bo'lmaydimi? Oilani xursand bo'lib qoladilar. Сердечко tashlang. Mana, bo'ldimi, qutuldimmi? Yo'q, nima bor сердечкоning ichida? Bosing. Bosing domma. Tushunmadim. Bular nima qilyapti-sizda? Senga tashlagani. Menga shu paytgacha hech narsa tashlamagansiz. O'zi o'rtog'im bilan prikollashib turamiz o'shanga. Ikkita o'g'il bola? Kim yosh bola qilyapsiz? Qaysi isqirtga tashlagansiz? Men buni hali ko'pligini. Voy o'lay. Voy sharmanda. Voy betang.